yaptı gazı basar ki. Oldu. Maşına var o. Juda ham shox maşına. Kistor 603. Juda ham kam shaharda. Sanoqli desa ham bo'ladi. Nastayshi karbon qurosilar. Glushitlari juda ham katta. Mana ko'rasizlar. Bu ham rostagasim karbon. Maşına var o. Juda ham shox maşına. Hozir motorini ko'rsataman. Xullas bizaga akam hozir salon qismlarini qizilga o'zgartirishga keldilar. Bu paka maslahat qilyaptilar hozir. Hop, boshni tuzat qilamiz. Ovoz eshitdinglarmi? Vur bo'ldi. 603 da krilosi boshqacha bo'ladi. Ko'rasizlar, ham yaqin shib chiqqan bo'ladi. İ kapota ham boshqacha bo'ladi. Noqsam ko'rinadi. Kapota onasi duti joyi bo'ladi. Restalning oldi bamperlari, oldi hamma joyi restalning. Zavodskoy restalning bo'lish kerak bu. Tak, buni kapot noqsam. Hey. Xullas. Mersi mash joyiga ishxozmandi. Ish kapot oxirigacha ochiladi, qaraylik. Motor 603. Bilmiyorum ot küçüğüne işte. Ulas bu kuzufke bu motorcu nirealnik attı. Çünkü bu motor asosan oza Y-klasla da çıkadı. Y-klaslarını kuzufi hem kattı boladı. Ağırlığı hem boladı maçtan. Şimdi bu motor bu kuzuf, bu yengil kuzufke silişkin kattı. Ulas maşına varı ab kaçıp git falan de. Yo'q bo'lib qoladi. Bitta gazni bosorki. Bitta ovozni eshitamiz ham. Michelin Pilot Sport Tour S degan. Xullas S plus ham bor buni bu Tour S ekan. Faqat shunaqa balonda yuradi. Bo'lmasa qolgan balonlarni bir kunda tugatib qo'yadi bu mashina. Bos. Bo'ldi. Bo'ldi. Ya bo'lishi mumkin emas. Xullas maşinaga baho berib qo'yamiz. Hozir egalari agar test drive qilishga ruxsat berishsa, test drive ko'ramiz. Baku uylari ham karbon qilingan. Gap bo'lishi mumkin emas. Maşina vaqti super. Bunaqasi juda ham kam. Holati ham zo'r ekan. Qaranglar. Matvey ekan. Bunaqasi juda ham kam. Panoramali tom. Tak. Rullari ham boshqacha bo'ladi, sport bo'ladi. Xolisi agar hozir egalar rozi bo'lsa, ham yo'llari ham nastashi karbon ekan. Ichlarini qizil qilamiz.